Bu yer ilon bog'ladigan xo'jalik. Lekin ilon ko'rmaysiz. Patnislarda siniq ilon tuxumlari. Hamda endi nima qilishini bilmay bosh qotgan ilon boqar ayol. Ancha pulga kuyib qoldim. Bolamga hatto quruq sut ham ola olmayman. Butqa va go'sht bilan boqyapman. Guanzhou viloyatida azaldan ko'p ilon yetishtiriladi. Bu yer Xitoyning eng kambag'al mintaqalaridan biri. Ko'pchilik yovvoyi hayvonlar savdosi ortidan kun ko'radi. Lekin koronavirus bois hukumat yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatdi. Bu yerda hamon ilon hidi ufuradi. Lekin bir necha oydan beri bironta ham ilon qolmagan. Ilgari mana bu kataklarda ilon boqilgan. Hukumat barcha ilonlarni yig'ishtirib olib ketgan. Koronavirusdan qo'rquv hanuz kuchli. Mazkur ferma ishi to'xtab qolgan. Oldin iste'mol va xalq tabobati uchun kobralar yetishtirilgan. Endi ilonboqar bankdan qarzdor va yashash uchun davlat yordamiga ko'z tikib qolmoqda. U hukumatdan tovon to'lashni istaydi. Lekin yuzini ko'rsatishdan qo'rqdi. Hech narsamiz qolmadi. Hatto qarzimni to'lasam ham keyin fermani yuritish uchun pulim yo'q. Koronavirus qanday paydo bo'lgan? Hamon aniq emas. Xitoy rahbarlari virus bu yerda yuzaga kelganini hatto tan olishmaydi. Biroq hukumat bir fikrni uqtirmoqda. Yovvoyi jonivorlarni yemaslik kerak. Ularni sotish ham mumkin emas. Ba'zi yerlarda esa har qanday tirik jonivor savdosi taqiqlandi. Lekin hamma joyda emas. Mana bu bozorda tovuqlar, kuchukchalar, toshbaqa tuxumi va hatto bo'ri terisi ham sotilmoqda. Xitoy yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatishga intilmoqda. Bunga amal qilmagan odamlarni qattiq jazolamoqchi. Biroq to'liq taqiq uchun yangi qonuniy asoslar hali yo'q. Aksincha, taqiqqa qarshi fikrlar ham yangramoqda. Suhbatdoshimiz veterinar mutaxassis. U yovvoyi jonivorlar savdosini qo'llaydi. Ko'p jonivorlarni tekshirib, keyin yesa bo'ladi. Uni bemalol boshqarish, nazorat qilish mumkin. Janob Liu uzoq yillardan beri bambuk kalamushlarini o'rganadi. Bu jonivor ham Xitoyda iste'mol uchun yetishtirilgan. Suhbatdoshimiz ularni yeyish xavfsiz deydi. Lekin hukumat taqiqlaydi. Kalamushboqarlar esa kasod bo'lishmoqda. Bir qishloqda kalamush boquvchi bilan uchrashmoqchi edik. Lekin mahalliy rasmiylar bizdan oldin yetib kelishibdi. Fermerning otasini olib ketishgan. Qo'limizda faqat telefonda yozilgan suhbat. Xitoy so'nggi yillar o'z aholisini qashshoqlikdan qutqarishga qattiq intilyapti. Ayni paytda hukumat yovvoyi jonivorlar savdosini to'xtatish kerak degan bosimlar ostida ham qolmoqda.